O'ynayapmiz. O'ynagan yaxshi. Skuter ham berib turibdi odamlar 30 millionga. Al buni. O'ynaydi baqalar. Bersang 6 million beraman. Yo'q, Qachon ekan bular tayyor? 10dan. Har qaysisi. Ova. Urg'achisi ham bor, erkak ham bor. Ha, halol variantlaridan bor. Bo'yda bormi? Bir telefon aytib qo'y ishidan. Telefon aytaman, realniy odam oladigan odam telefon qilsin man. Bo'ldi, baribir so'rab bilarlar. Kerak emas. Oluvchilar ko'p hozir. Ayting asar o'g'lim. 99dan 99dan 384 384 40 20. 40 20 mi? Ajoyib. Buncha vaqtda kala bo'ladi. Assalomu alaykum hurmatli Real Xorazm kanali kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan birgalikda Xorazm viloyati Shovot tumani Shovotli Pirmoli bozoridagi ona bola sigirlarning narxlarini birgalikda e'tiborlaringizga havola qilamiz. Obunachilar bizlarning kanalimizda yangilar bo'lsa, yangilar qo'shilib qo'ysin obunachilar. Yangi challengelar o'ynab chiqamiz, bozorlarning narxlarini ko'rsatib boraveramiz. Bir yandan narx-navolani bilib boshlaymiz. Ha, zotlar o'xshaydi, zotlar mol. 22. Bolasi nima Qachar bo'ladi? Bolasi qachon necha nima bo'ldi? 5 kun bo'ldi. 5 kundan. Yana bolasini ko'rishingiz mumkin. Oq bosh ekan ajoyib. Xudo xohlasa. Endi bu uyda boqib o'tirasiz-ku sigirlarni, ha? Ishi necha litracha sut beradi? 6 litr. 6 litr? Azongacha. Ozongacha. O'chagina tashqari. Bir telefon nomer aytib qo'ysangiz 95 95lik 359 359 51 55. 51 55 telefonlashaverasizlar. Bir yandan boshlab beramiz bozorlarni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum usta. Mol necha so'm bo'ldi? 22. 22 mi? Qaraman ekan cho'tki. Ya bu narsalar ko'rishingiz mumkin. Bu bolasini nechalli nima bo'ldi narsani tug'ilganini. Shu haqida ko'rsin. Doğurgandan 20 gün. 20 kunlik chalkan bir oylik ne? O'shcham Yo'q, qaçar. Qachar. 20 kunlik qachar hozir masalan. Birinchi bolasang. Sutini nechi? 6-7 litr beradi. Necha so'm? Azongech. 22 litr. 22 million aytilishi. Qaytaradigan variantlar bormi telefon ursalar? Ha? Qaytaradigan variantlar. Hava gelişip beraman. Yaxshi. Yeb ichishi narsalar javoban Hava garantiya. Ajoyib. Obunachilar agarda alomat desangizlar baqaman ajoyib sigir desa, hali birinchi tovushi, keyingilar ajoyib, xudo xohlasa. Keyingilar zo'r ketadi. Telefon nomer aytib qo'ysangiz aka. Ha? Telefon nomer aytib qo'ying. 88lik 88lik 515 515 0169. 0169 ang. Obuna bo'lib turaverasiz obunachilar, boshimiz bilan. Assalomu alaykum. Og'lamamisiz? Sizmi? Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 26 mi? Nechanchi tovush? Ikkinchi tovush. Bolasi nima? Qachon? Necha yil bo'ldi bo'larmi? 5 kunlik qachon obunachilar? Suti necha litr beradi uyda? Yaxshi. Telefon nomer aytib qo'yasizmi? Yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ishingiz bormi? Aka, yaxshimisiz? Bahoni aytib qo'ying. Ina obunachilar, egada ajoyib sigir, narsangiz ana bola. Og'a buni hozir bir yandan boshimiz esa biza. Xudo xohlasa, sigirning nechanchi tug'ishi? Ikkinchi tug'ishi. Bolasi nima edi buni? O'kitcha. Ajoyib. Chiroyli bir o'kitcha bo'libdi yana. Xudo xohlasa, sutini nechi endi u? Yana bergan mol. Solma. Tenda yuribdi. Ha, tenda yurtdan uzamadi. Telefon nomer aytasizmi? 88dan 88dan 830 830 02 09. 02 09 telefonlashaverasiz obunachilar yana. Bir yandan. Dastavkalarni necha oladi? Olib borib berasizmi mashinani? Ya dastavka yo'q. Ha, o'zlaringiz kelib aktarasiz obunachilar. Yana. Sog' bo'ling. Necha manimcha bahosini aytmasangiz. 18. 18 mi? Assalomu alaykum og'a. Sig'inchi so'm aka? 20 so'm. 20 million aytilishi obunachilar. Bolasi nima? Bolasi qachon? Bolasi qachon obunachilar ko'rib turganlaringiz ajoyib. Xudo xohlasa nechanchi tovush? Birinchi. Birinchi. Necha litr sut beradi? 6 litr beradi. 6 litr. Ay. Ajoyib. Bolasini ham sig'ir aytasizlar yerda nasizlar, olsangizlar. Bahoni necha aytibsiz? 20 deb turibdi. 20 dan qaytiladimi? Ava. Telefon nomer ayting. 93 dan 93 dan 573 48 89. 573 48 89 telefonlashaverasiz og'amizlar. Eyvallah. Yaxshi. Salomat bo'ling. Varaqlara o'tdingmi? Bahosini necha so'mga so'mang? Necha? 32 million. Bolasi nima? Necha so'mmi? Bolasi o'kichami? Bolasi o'kicha nechali ma'qul? Hafta oldi. Doğuşun nechanchi doğush? Ikkinchi doğush. Suti necha litr beradi? Yeb ichishini garantiya ham? Telefonlarni aytmang. Yaxshi. Birinchi bolasi 19 million. Bir haftaga 9 oy bo'ladi. Shu oyning oxirida tug'iladi. Birinchi bolasi. Pisandlarni tomoni. Assalomu alaykum. Bahasi necha so'm bo'ldi o'zi? 35 35 million aytilish ana bola ikkisi. Ha, bolasi nima? Unacım bolasi. Bolasi onasi nechanchi tug'ish? Ikkinchi tug'ish. Ikkinchi tug'ishi. 15 litra garantiya. 15 litr sutidan garantiya. Ajoyib. Bu Yilidan ham ko'rsat. Pasportini bakayım. Telefon nomer aytasizmi? Telefon nomer. 90dan 719 0980. Boyrasi ham 90 719 0980 ang telefonlashaveradi. 80. 0980 ava. Telefonlashaverasiz. Bir yaxshi bo'ldi. Metrga so'ramay qo'y. Ha? 23 million. Assalomu alaykum. Qani qani. 23 millionmi? Assalomu alaykum. Bolasi nima? Bana parmakla telefon. Og'a, assalomu alaykum. Alaykum. Necha million aytib tursiz? 30 million. 30 mi? Bolasi nima dedi? Bolasi onasi. Bolasi onasining nechanchi tug'ish? 3. 3-chi tug'ish obunachilar ko'raverasizlar. Bolasidan tashqari necha litr sut beradi uyda? 14 litr. 14 litr? Zotlarmi? Zotlar mol bu. Yaxshi. 14 litr sut beradi. Tutamiz. Telefon nomer aytib bering. Yo'q, telefon nomeri. Yaxshi. Assalomu alaykum. Ish zo'rmi? Ish zo'rmi? Necha so'm ekan bu? 26 deyman. 10-12 litr sut berdi. 26 aytasiz. Gelinni bir Bolasi nima u? Qachar bolasi. Bolasi qachar? Hozir ham tenda yuribdi to'ydan. Yo'llarni ko'rasizlar. Ayakta narsa ko'tarmaydi. Tenda o'tirib bemalol savaradi. Ajoyib. Quyuq ay sutlari. Va, zakonni quyuq. Bunaqa hozir savollar bo'ladi. Nechanchi tug'ish? 3-chi tug'ish 12 litr sut berdi. 10-12 litr sut berdi. Ava, yana bolalarni Yana ko'rib. bolasi, yana narsa. Ana yelini. Xudo xohlasa hozir telefon nomeri aytib bering endi. 95lik 95lik 585 585 85 95. 85 95. Yaxshi, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Ag'ajonlimisiz? Ishingiz bormi? Mol necha so'm bo'ldi? 23 so'm. 23 million aytilishi obunasilar. Ko'rib kuzatib borasiz. Bolasi nima? O'kitcha bolasi. Bolasi o'kitcha. Nechanchi tug'ishi? Birinchi bolasi. Birinchi tug'ish obunasilar. Nechalik vaqt oldi bu o'kitcha? 3 kunlik. 3 kunlik, a? Ajoyib. Tendan bir joy. Yugurib qaytib. Suti qiziqadilardan necha litr sut beradi kunda? 7-8 litr beradi. 24 soat 7. Ha. 7 litr, ajoyib. Obunachilar ko'rishingiz mumkin. Molni ko'rishini Pisandli mol. Ebishib garantiya. Ha, hamma narsa. Ha, bu telefon nomi aytib bersangiz. 91da 91 da 432 432 05 06. 05 06 dostavka qilaman. Dostavka. Ajoyib, yaxshi. Assalomu alaykum. Bahasi necha so'm? 28. 28 million aytilishi qaytariladigan baho olamiz. Kelishamiz. Bozor soladimi? So'ram. Necha soat o'tdi? 24 million o'ndan baland ham soat bular. Telefon nomi aytasizmi? Telefon yo'q lekin. Yaxshi, yaxshi. Ko'raverasiz. Qanaqa? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Og'ajonimsiz. Yaxshilar. Mol necha endi bu tarifini aytib bering endi. Necha jinasi? Uchinchi bola. Uchinchi bolasi bu. Bolasini ko'rsatamiz hozir obrasini. Yosh. Necha kunlik bola? 3 kun bo'ldi. 3 kun. O'kitchaman. Yo'q, qachar. Qachar. Ajoyib. Bola yaqindan ko'raverasiz. Sog'ib siypalab. 955. Gapmidang. Yo'q, garantiya berma. Pisandli. 8 litr sutini. Yeb ichishini. Javob deb ichina 24da 8 endi bedang. Ha? Bir kunda 8 litr sut beradi. Havo ozoni kech. Yana 24da 8 telefonlashaverasiz obunachi. Telefon nomi aytib qo'yasiz. 93 93 469 469 08 09. 08 09 obunachi. Orqasidan ko'rsatmoqli bu qachondan Ajoyib mollarni e'tiborlaringizga havola qilamiz obunachilar. Har 3-kun Shovot Pirmol bozoriga borib, shu yerlarda syomkalarni olib boramiz. Assalomu alaykum. Do'stim ish yozami? Molchi so'm bo'ldi? Mol 27 so'm deb baho aytdikmi? 27 milliondan baho aytildimi? Ava. Balasini keladigan bo'lsak, balasi nomi? Bolasi qachon? Balasi qachar? Era bolasi. 8 litr sutini pisandlab ketaverasiz. Mol pisandli. 7 8 Nechasida o'xshadi bu? Birinchi bola aynan. Birinchida o'sha. Ha, ajoyib. 9 litr sut pisandli. 9 litr, ha? Ava. 24 9 shunda bir kun ichida 9 litr sut beradi. Boladan tashqarimi? Ava, bolasidan tashqari. Boshliq ma'g'ira qo'lashtirib. Obunachilar mollarni ko'rishingiz mumkin. Ajoyib. Xudo xohlasa. 22dan misol. Telefon nomi aytib bering. 93 93 469 469 Necha? 08 09. 08 09 telefonlashaverasiz. Yaktım malını baktım bana. Assalomu alaykum. Bahasi necha so'm? 22 so'm. 22 million ha? Ajoyib. Bolasi Bolasi o'kitcha. Nechanchi tug'ish? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Ha. Buni necha litr sut beradi uyda? 6 litr 7 litr suti bor ozoni kechi. 6-7 litr suti bor. Ajoyib. Ha, bolsangmi yog'a? Istanma. Telefon raqami aytib bering. Assalomu alaykum. Yaxshi, yaxshi. Ko'rish kerak, ko'rasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bahasi necha so'm ekan bularni? Bolasi 22 so'm dedik. Bahasi 22 millionmi? 22 million. Ha. Uchinchi bolasimi? Birinchi bolasi. Ha, birinchi bolasi, keyin Navoiyda bu? Ha? Navoiyda bolasi? Qachar bolasi. Qachar bunikina? Bunaqa bolasi. Ikkisini kam bolasi. O'ng'i tersi odam saylamaydi Necha litr sut beradi uyda? 7 litr sut pisandli beraman. 7 litr. Asa bir telefon nomi aytib bering. Telefon nomeri 99dan 021 99dan 021 50 51. 50 51 ekan. Telefonlashaverasiz. Eshitilar bo'lsa. Salomat bo'ling. Mulozim bolasi. Mol pisandli. Assalomu alaykum. Tushiringlar bola. Televideniye Men o'zim ham tushirib beraman. Bo'ldi, bo'ldi. Nima deb chiqadilar sana? Real Xorazm YouTube'da. Ina mol, o'kicha o'jak, 10 litr sut beradi, 8 litrni pisadi. Emjaklarni o'zing tutib ko'raver. Tut emjakni. Yaxshi, Tut, yaxshi. tutaver. Yaxshi, yaxshi. 22 so'm puli. Emjaklarni ham tutaver. Tut, tutaver emjakini. Bo'ldi, bo'ldi. Ana. Tırp etmaydi. Ana. Üçüncü balası. Üçüncü balası azandan gördün bunu atan buna. 50 merde gelip gördüğünüzde. Ene sütü. Ana. Ana. Navadi buni balasi? O'kichami? O'kicha. O'kichami? Ajoyib. Necha kunlik? 4 gün oldu. Ene. 4 kun bo'ldi. Ava. Ene. Ene. Ena bolasi. Ene. Ko'rib kuzatib boraverasiz. Ene mal. Ene. Ene. Ha. Pisantli beraman bir hafta. Bir hafta sog'ib ichib ko'rib beraversinlar. Necha litr sut beradi bolasidan tashqari? 10 litr beradi, 8 litrdan pisantli beraman. 8 litridan 24 ta 8 kunidan 8 litr sut beradi bolasi. Ava. Günde 8 litre. Ana. Pisantli. Ayting telefon nomer. 90'lık 719 50 50. 719 50 50 ila bo'lasa. Bozorga bugun otam tushibdi ekan. Yana ko'raverasizlar. Bozor yana videolarimiz shundan iborat obunachilar. Sog' salomat bo'lasizlar. Kanalimizga iloji boricha obuna bo'lib turayinglar. Sog' salomat bo'linglar.